Oddiy avtomashinalar, samolyot va hattoki vertolyotlar ham diqqatimizni xuddi tangshalik torta olmaydi. Ayniqsa o'g'il bolalarning bolalikdagi eng sevimli o'yinchog'i ham bu tank bo'lsa kerak. Chindan ham bu zirhli mashinalar haybatli va qudratlidir. Tanklar tarixi, dunyodagi eng kuchli tanklar qaysi davlatlarga tegishli? Dastavval tanklarning yaratilish tarixini ko'rib chiqamiz. Zirhli mashinalarni yaratish g'oyasi o'rta asrlarda yoq paydo bo'lgan edi. Biroq u paytlarda to'rt tomoni bekitilgan va ichiga maxsus tuynuklardan o'qituvchi kamonchilar hamda qamal qiluvchi askarlar joylashgan aravalar nazarda tutilar edi. Bunday moslama hujumkorlarni himoyachilar tomonidan otilayotgan toshlar, tepalardan ag'darilayotgan qaynoq suv va qora yelimlardan himoya etar edi. Keyinchalik ularni o'rnini hamma tomoni bekitilgan jang aravalari egalladi. Ularda alohida shinaklar orqali kamon tortadigan kamonchilar bo'lar edi. Bunday aravalarga yengil qurollar ham ortilgan. Bunday ulov vositalari keng tarqalmaydi. Chunki ularning o'zi sust harakatchan va ayniqsa o't ochish qurollari uchun tayyor o'lja edi. O'zi yurar zirhli mexanizmlarni yaratish imkoniyatlari 20-asr boshida ichidan yonar dvigatellar va zanjirli dvigatellar paydo bo'lganidan keyin paydo bo'ldi. Ularni o'zaro birlashtirish zirhli mashinalarni kerakli harakatchanlik va tezkorlikka erishdi. Dastlabki tanklar Angliyada 1-jahon urushi boshlanishi oldidan paydo bo'ldi. Bu zirhli mashinalar tank deb atalishining sababi shuki, ular u paytda quruqlikdagi kemalar deb hisoblanar edi. Inglizcha tank so'zi kema sozlikda keng qo'llanilgan keng bo'sh mexanik ehtiyot joyini anglatadi. Aftidan tank so'zi dengiz floti amaldorlari uchun odatdagi tushuncha edi shekilli. Shu boisdan birinchi tank bo'linmalariga quruqlikdagi qo'shinlar komandirlariga emas, balki Angliya admiralligi boshchilik qildi. Chindan ham suyri shakldagi va o'q otar minorachasi bo'lgan Mark IV tanki dengiz kemalarini eslatar edi. Tanklar qo'llanilgan birinchi jang ingliz qo'shinlariga g'alaba keltirdi. Bu voqea 1917 yil 20-noyabrda Fransiyaning Combre qishlog'i yonida yuz berdi. G'alabaning bosh sababi shu ediki, nemislar shu paytgacha bunday tanklarni ko'rishmagan va unga qarshi kurash choralarini ham bilishmas edi. Tez orada amerikalik konstruktor U. Kristi zanjirli va oddiy g'ildiraklarda yura oladigan tankni loyihalashtirdi. Bu esa uning tezligini yanada oshirdi. Lekin tank sozlikdagi haqiqiy inqilob 2-jahon urushi arafasida yengli va mustahkam zirhli tanklar yaratilganidan keyin sodir bo'ldi. Shu asosda tanklarning og'irligi kamaytirildi va ayni paytda ularning tezligi oshib, texnikaviy jihozlanishi yaxshilandi. Jahondagi eng yaxshi tanklardan biri sobiq sovet davri tanki T-34 edi. Uning loyihasini N.A. Astrov tayyorlagan. Dvigateli esa aviakonstruktor Mikulin boshchilikda yaratildi. Bu tank yuksak darajada ishonchli qurol bo'lish bilan birga mustahkam zirhli himoyaga ega edi. Uni hatto og'ir snaryadlar ham osonlik bilan teshib o'ta olmas edi. Jahondagi eng og'ir tank nemislar tomonidan 1944 yilda yaratilgan Yagit Tiger deb atalgan tank edi. Uning umumiy og'irligi 72 tonna kelar edi. O'z-o'zidan tushunarliki, bunday tank g'oyat sekin harakatlanar va artilleriya uchun tayyor top yemi edi. Shu sababli og'ir tanklar jahon armiyalarida keng obro' qozonmadi. Hozirgi zamon armiyasida asosan har qanday sharoitda qulay harakatlana oladigan va yetarli darajada kuchli qurollangan o'rta hajmli tanklar keng qo'llanilmoqda. Dunyodagi eng xavfli tanklarni qaysi davlatlar chiqaradi? Top 10 talik bilan tanishamiz. T-14 Armata Rossiya. T-14 Armata yangi avlod jangovar tanki bo'lib, hozirgi vaqtda dunyodagi eng yaxshi tanklardan biri hisoblanadi. Taxminan 55 tonna og'irlikdagi texnika tezkor harakatlari bilan diqqatga tushgan. Shuningdek, yangi takomillashtirilgan to'p bilan jihozlangani uning qisqa masofali janglardagi ahamiyatini oshiradi. T-14 ning asosiy quroli 2A82 1M 125 mm.
silliq top bo'lib, ikkilamchi qurol 300 o'qli 12.7 ga 108 mm kort pulemyotidan va 7.62 ga 54 mm Arpichnenk PKP yoki PKTM pulemyotidan iborat. Armata faol himoya tizimi va 3 kishidan iborat ekipaj tizimi bilan jihozlangan. T-14 1500 ot kuchiga ega dizel dvigatel bilan jihozlangan. Tekis yo'ldagi eng yuqori tezligi 80-90 km/soatiga. T-14 Armataning birlamchi narxi 3.7 million dollar atrofida. M1A2S Abrams AQSh. G'arb tanklarining 3-chi avlodiga mansub M1A2C Abrams 4-chi avlod standartlariga moslashtirilgan. Abrams 1979 yildan beri ishlab chiqarilmoqda. M1A2C Abrams faol himoya tizimining ilg'or xususiyatlariga ega. Asosiy qurol M256A1 120 mm silliq qurol bo'lib, u turli snaryadlarni otishga mo'ljallangan. M1A2C Abrams 1500 ot kuchiga ega dizel dvigatel bilan jihozlangan. Tekis yo'ldagi eng yuqori tezligi 72 km/soatiga. Harakatlanish qiyin hududlarda tezlik 48 km/soatgacha tushishi mumkin. Ekipaj 4 kishini tashkil etadi. Narxi 6.21 million dollar atrofida. Leopard 2A7+, Germaniya. Sovuq urush davrida Leopard va Abrams harbiy Germaniya va Amerika qo'shma loyihasi sifatida boshlangan. Biroq, oxir-oqibat mamlakatlar o'z yo'lidan borishga va o'zlarining asosiy jangovar tanklarini mustaqil ravishda ishlab chiqishga qaror qilishgan. Bugungi kunda Leopard 2 eng ko'p eksport qilinadigan g'arb tanklardan biri. Leopard 2 1500 ot kuchiga ega dizel dvigatel bilan jihozlangan. Tekis yo'ldagi eng yuqori tezligi 70 km/soatiga. Harakatlanish qiyin hududlarda tezlik 45 km/soatgacha tushishi mumkin. Ekipaj 4 kishini tashkil etadi. Leopard 2A7+ narxi 6-6,5 million dollar atrofida. Merkava 4M Windbreaker Isroil. Isroilliklar tank dizayni bo'yicha dunyoda yetakchi hisoblanadi. G'ayrioddiy Merkava asosiy jangovar tanki zirhli transport vositasi sifatida keng qo'llanib kelinadi. Merkava 4M Windbreaker faol himoya tizimi bilan jihozlangan. Mazkur tizimni ko'plab tank ishlab chiqaruvchi mamlakatlar sotib olib, o'z tanklariga o'rnatishgan. Merkava 4M Windbreaker 1500 ot kuchiga ega dizel dvigatel bilan jihozlangan. Tekis yo'ldagi eng yuqori tezligi 64 km/soatiga. Harakatlanish qiyin hududlarda tezlik 55 km/soatgacha tushishi mumkin. Ekipaj 4 kishini tashkil etadi. Shu bilan birgalikda 6 kishigacha yo'lovchi olish mumkin. Bitta Merkava 4M Windbreaker shunday tank 4,5 million dollar atrofida baholanadi. Leclerc XLR Fransiya. Rossiyaning T-14 armata tanki singari Fransiyaning Leclerc tankida ham ekipaj 3 kishilik. Leclerc 1991 yildan beri ishlab chiqarilmoqda. Nisbatan yengil bo'lish afzalligini saqlab qolgan. Yengil vazn harakatchanlikni va ko'priklarni kesib o'tish imkoniyatini oshiradi. Botib qolish xavfini kamaytiradi. Leclerc 120 mm model F1 silliq nayli qurol, 12.7 mm koaksial M2 og'ir pulemyot va tomga o'rnatilgan 7.62 mm pulemyot bilan qurollangan. Leclerc 1500 ot kuchiga ega dizel dvigatel bilan jihozlangan. Tekis yo'ldagi eng yuqori tezligi 71 km/soatiga. Harakatlanish qiyin hududlarda tezlik 55 km/soatgacha tushishi mumkin. Bitta shunday tank 4 million dollardan qimmatroqqa baholanadi. Challenger 2 Sleep Buyuk Britaniya. Britaniyaliklar o'zlarining 3-chi avlod tanklarini amerikaliklar singari 4-chi avlod standartiga ko'tarishgan. Challenger 2 ning g'ayrioddiy xususiyatlaridan biri L30A1 120 mm miltiqli quroldan foydalanishidir. Bugungi kunda asosiy jangovar tanklarning aksariyati silliq nayli qurollardan foydalanadi, ammo inglizlar o'z tanklarida keksa avlod tanklarining xususiyatlaridan ham saqlab qolganlar. Challenger 2 1200 ot kuchiga ega dizel dvigatel bilan jihozlangan. Tekis yo'ldagi eng yuqori tezligi 59 km/soatiga. Harakatlanish qiyin hududlarda tezlik 40 km/soatgacha tushishi mumkin. Ekipaj 4 kishini tashkil etadi. Bitta Challenger 2 Sleep 5,5-6 million dollar atrofida baholanadi. K2 yoki Qora Pantera Janubiy Koreya. Har bir tankining narxi 8,5 million dollardan oshadigan koreys tanklari 2013 yilda ishlab chiqarilgan bo'lib, bugungi kunda tanklarning eng yangi dizaynerlaridan foydalanilgan. K2 Black
Panther Hyundai Rotem tomonidan ishlab chiqarilgan. Qayiqga soatiga 70 km tezlikka erishishi, harakatlanish qiyin nuqtalarda 50 km soat tezlikka erishishi mumkin. Qora Panther avtomatik yuklash tizimiga ham ega bo'lib, daqiqada 10 tagacha o'q otishga qodir. Type 10 Yaponiyaning 4-chi avlod asosiy jangovar tanki bo'lib, uning eskirgan Type 74 va Type 90 modellarini almashtirish uchun mo'ljallangan. 2012-yildan beri ishlab chiqarilayotgan bo'lsa-da, bor yo'g'i 104 ta tank ishlab chiqarilgan bo'lib, u ushbu reytingimizda eng noyob tanklardan biri hisoblanadi. Type 10 Japan Steel Works tomonidan ishlab chiqilgan mutlaqo yangi qurollarga ega. U og'ir metal zarralarini o'z ichiga olgan amorf metallardan tashkil topgan. Type 10 APFCDS turidagi tank uchun maxsus ishlab chiqilgan takomillashtirilgan standartlarni otadi. 1200 ot kuchiga ega dizel dvigatellari o'lim mashinasining 70 km soat tezlikka erishishini ta'minlay oladi. Taxminan bahosi 15 million dollardan oshadi. Type 99A Xitoy. Type 99A Xitoy tomonidan ishlab chiqilgan asosiy jangovar tanklar toifasiga kiradi. Mazkur tank 2011-yildan beri zamonaviylashtirilgan holda ishlab chiqarilmoqda. 400 dan ortiq Type 99A tanklari ishlab chiqarilgan. Asosiy qurol aslaha bu karusel uslubidagi avto yuklagichga ega 2 tekislikli stabilizatsiyalangan ZPT-98-125mm silliq nayli qurol. Tip 99A 1500 ot kuchiga ega dizel dvigatel bilan jihozlangan. Tekis yo'ldagi eng yuqori tezligi 76 km soat. Harakatlanish qiyin hududlarda tezlik 56 km soatgacha tushishi mumkin. Ekipaj 3 kishini tashkil etadi. Type 99A tankining narxi 3 million dollar atrofida. T-90 MS Rossiya. T-90 3-chi avlod rus asosiy jangovar tanki bo'lib, birinchi marta 1993-yilda ishlab chiqarilgan. Texnik jihatdan asosan T-72 ning modernizatsiya qilingan versiyasidir. Rossiya har doim tank ishlab chiqarishga katta e'tibor qaratgan. T-90 ning asosiy quroli 2A46M125mm silliq nayli tank quroli bo'lib, u NCV 12.7mm masofadan boshqariladigan Zenit og'ir pulemyotga ega. Tekis yo'ldagi eng yuqori tezligi 60 km soatiga, harakatlanish qiyin hududlarda tezlik 40 km soatgacha tushishi mumkin. Dvigatel 1130 ot kuchiga ega. Ekipaj 3 kishini tashkil etadi. Taxminan bitta T-90 emas, 4.5-5 million dollarga baholanadi. Umuman olganda, dunyodagi barcha tanklar modernizatsiyalashga ehtiyoj sezadi. Jahonda tanklari soni bo'yicha Rossiya, AQSh va Shimoliy Koreya yetakchilik qilmoqda.